Kanalimizdan qo'ng'iroqlar bo'lyapti. 10 100 ga qo'ygan Kobaltim 23-24 kuzov, mana akamlar oldilar, barakasini bersin. Rosa savdolashib, savdolashib Oybek Avtodan mana 24 kuzov degan o'sha Dark Moon Blue, kapotida краска si bor edi. Sizlarga отсек ini ko'rsatdim videoda. 10 100 ga qo'ygan shu Kobaltimizni akamizni 9800 ga talashib tortishib baraka qildilar. Bo'lishi 10 000 qilib beraman dedim. O'zi bunaqa narxga yo'q, arzon sotyapman. Foydalanib qoling shundoq desam, talashib tortishib arendaga olman, birov olib beryapti deb. Mayli. O'zi tirikchiligiga ham 9800 so'rashgan edi, bermovdik. Endi Alloh xayrli qilsin, minuvchilik ekan, наоборот xursand bo'lyapman mingani arzon olishayotganiga. Sizlar ham murojaat qilinglar, Oybek Avtoni kuzatib turinglar. Bizada halol, haqqoniy qo'yilgan o'sha reklamamizni сразу telefon qilib baraka qilib yuborsanglar ham bo'ladi. Telefonni o'zida ham 56 ming yurgan edi. 2023-24 Dark Moon Blue 9800 ga baraka bo'ldi.